sug'urta bo'ladimi? Sug'urta aslan joiz emas. Lekin taban muboh bo'ladi. Nima deganim, usulda qoida bor. Bir narsa aslan harom bo'lsa, taban mubohga aylanishi mumkin. Masalan, mashinani minish vojibotlardan, zaruratlardan, to'g'rimi? O'sha zaruratlarni olishlikda sug'urtani sizga majbur qilib qo'ydi. Mashina mina olmaysiz sug'urta bo'lmasa. Taban joiz bo'ldi sizga endi, aslan emas. Sadaqa qilib yozib yuborish. Yo, taban joiz deb qilaverasiz-da. O haramdan sadaqa bo'lmaydi-ki. O joiz emas, lekin taban joiz bo'lyapti. Bu misoli o'sha zaruratlarda ergashib keluvchi birinchi plandagi ish emas u. Birinchi plandagi ish mashina minish, to'g'rimi? Asl mashina minish. Sizning ishingiz asl sug'urta bo'lganda edi, unda problema edi, muammo edi. Sizning ishingiz birinchi mashina minish. Mashina minishi yonida taban zarur, ya'ni majburiy qilib qo'yganligi uchun u joiz bo'la oladi. Agar siz majburiy bo'lmasangiz, unda joiz emas.